Assalomu alaykum do'stlarimiz. Yana bir xonadonimiz tizimini bitirib berganmiz. Bu yoq kotelni qismimiz, ya'ni xonadon tizimini yuragi hisoblanadi. Umumiy ko'rinishi xonadonimizda. Hop, tobli pol zararmi deydigan kuzatuvchilarimiz uchun yo'q, zarar emas. Hamma narsani o'zini hisob-kitoblari bo'yicha kerakli narsalarni qo'yib o'tilsa zarar qilmaydi. Ya'ni birinchi konturimiz tobli pol konturimiz 125 kvadrat atrofidagi tobli polimiz uchun, ikkinchi konturimiz radiator konturimiz uchun 13 ta radiator qo'yib o'tilgan bu xonadonimizga. Hop, shunaqangi holatda yig'iladigan bo'lsa tobli polimiz, xudo xolasa yaxshi ishlaydi. Ya'ni 35-40 gradusda motor usha berish uchun ishlaydi bu konturimiz. Taxadoniy klapan deyiladi, ya'ni shu narsa qo'yib o'tilsa, xudo xolasa kotyolimiz rasxodiga ham juda katta ta'siri bor. Hodisa rasxod qildirmaydi kotyollarimizni ham. Kotyolımizga keladigan bo'lsa, Sulton kotyollardan foydalanganmiz. Sifati, narxi yaxshi bo'lgan kotyollardan deb ayta olamiz. Şimdi sifatiga baho berasizlar. Kimga shunaqangi sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Xudo xolasa sizlarni ishlaringni ham shunaqa qilib sifatli qilib bitirib beramiz.